Mana biz och o'tirganmiz. 21:15 reysi bilan Toshkentga uchyapmiz. Время пути составит 3 часа 40 минут. Во время полета вам будут предложены прохождение обед. Keyin ko'pchilik savol berishi mumkin, biletlarni qanday qilib olsak bo'ladi do'stlar? Bilet narxlari qancha? Qayerga ariza topshiriladi? Hamma-hamma. Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Shot Vlogs yangi video rolikka xush kelibsiz. Do'stlar, bugungi video roligimizda sizlar bilan birgalikda 3 avgust kuni Moskva Toshkent yo'nalishida tijorat reyslari orqali O'zbekistonga uchib ketgan vatandoshlarimiz biletlarni qayerdan sotib olishgan va qanday qilib uchib ketishgan? Tijorat reyslariga bilet narxlari qancha, biletlarni qanday qilib qayerdan sotib olish mumkin, shular haqida batafsil gaplashamiz. Azizlarim, videorolik ko'rishni kanal obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini yoqib qo'yishingizdan chiqmasin. Videoga like bosing, video haqidagi fikr va savollaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Qanunda videorolik boshlaydi. Azizlarim, videorolik boshda nima demoqchiman? Tijorat reyslari haqidagi batafsil ma'lumotlarni o'zim Telegram kanalimga yuklab qo'yaman. Telegram kanalim linki opisaniyada va kommentariyada bo'ladi. Bemalol kirib ko'rib o'zingizni qiziqtirgan barcha savollarga javob olishingiz mumkin. Eng muhimi, yangiliklar va ma'lumotlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishingiz mumkin. Yana shuni aytmoqchiman, agarda siz ushbu videorolik ko'rib, sizga qanaqadir savol tug'ilsa do'stlar, Instagram orqali menga yozishingiz mumkin. Qo'limdan kelgancha barcha savollarga ulgurganimcha javob beraman do'stlar. Instagram manzilim ham do'stlar kommentariyada va opisaniyada bo'ladi. Kirib bemalol savollaringizni yozishingiz mumkin. Xo'sh, endi videorolikka qaytsak. 3 avgust kuni Moskvaning Vnukovo aeroportidan do'stlar Moskva Toshkent yo'nalishida bitta tijorat reysi uchdi. Shu reysda O'zbekistonga uchib ketgan vatandoshlarimiz menga bir-biridan ajoyib videoroliklarni tashlashgan. Hozir sizlar bilan birgalikda shu videoroliklarni ko'ramiz do'stlar. Men videorolik oxirida barcha ma'lumotlarni tijorat reyslariga qanday qilib bilet olish mumkin, bilet narxlari qancha, qayerga ariza topshiriladi, hamma-hammasini batafsil tushuntiraman. Xo'sh, endi videorolik ko'rishni boshladik do'stlar. Mana biz och o'tirganmiz. 21:15 reysi bilan Toshkentga uchyapmiz. Shu pasajerlar, shu reys pasajerlari mana shu yigitlar. Yolg'on emas, haqiqat bu. Bor, haqiqatan ham bor reys mana. Biz kutib turibmiz, faqat zadirshka bo'ldi, ozgina. 2 soat kutib qoldik. Xudo xolasa O'zbekistonda uchrashamiz. Samolyot keldi, o'sha O'zbekiston samolyoti keldi aylar. Ko'rdingizmi aka? O'zbekiston samolyoti keldi. 3 ta samolyot ketardi O'zbekistonga. Keldi aylar O'zbekistonning havo yo'llari bo'yin. Nechi? Время пути составит 3 часа 40 минут. Во время полета вам будут предложены прохождение обед. Assalomu alaykum, biz uchyapmiz. Bugun 3-chi 8-chi 2020-yil.
и посадки самолета. Если вы пользовались ручной кладью во время полета, необходимо поместить ее под сиденье предстоящего кресла или на багажную полку. Благодарим за внимание. Assalomu alaykum. Mana biz kecha Retrostrail kompaniyasi orqali O'zbekistonga yetib keldik. Gostinitsaga joylashdik. Gostinitsa juda ham zo'r. Ovqatlarini vaqtida berishibdi. Bu videoni Shot Vlogs uchun maxsus tayyorladik, shtobi ishonmagan odamlar uchun. Biz ham boshida ishonmagandik. Sharoitlar haqida aytsak, sharoitlar juda ham zo'r. Bu vannaxona. Xonamiz 2 kishi uchun mo'ljallangan. 2 ta katta-katta dux spalni bor. Bu obed. Obedga ovqat, salat va shirinlik va choy. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Biz Moskvadan Toshkent shahriga Azur Air kompaniyasi orqali yetib keldik. Mana o'sha sayohat hotel degan gostinitsa ko'rishingiz mumkin. Narxlar nimaga bunaqa qimmat deb o'ylayotgan bo'lsangiz, mana sharoitlarni qiyos qilish mumkin bunga. Sharoitlar vobshe-da normal qilib qarab qo'yilgan. Mana xonomlarni ko'rishingiz mumkin. Sharoitlar yaxshi, haqiqatan ham. Pulingizga kuymaysiz. Hammasi normal. Xaladelik bor, mana televizor bor. Hech qanaqa kamchilik yo'q. Ishonsanglar bo'ladi hammalaringiz. Sizlar ham nasib bo'lsa yaxshi pullarni ishlab, oilangiz bag'riga eson-omon qaytib kelishlaringiz tilakdoshimizda. O'zingizlarni asranglar, ehtiyot bo'linglar. Mana do'stlar, sizlar bilan birgalikda tijorat reyslari orqali O'zbekistonga uchib ketgan vatandoshlarimizdan kelgan videoroliklarni ko'rdik. O'zingiz ko'rib turganingizdek do'stlar, mehmonxona sharoitlari juda ham yaxshi. 3 mahal ovqat, yeb ichishdan umuman muammo yo'q. Kimdir o'ylashi mumkin, bu reklama qilyapti kompaniyani deb. Yo'q do'stlar, men hech qanaqa kompaniyaning reklamasini olganim yo'q. Shunchaki Telegramdan menga obunachilarim, vatandoshlarim jo'natgan videoroliklarni sizlarga qo'yib berdim. Kimdir ishonmasligi mumkin, mehmonxona sharoitlari juda yomon deyish mumkin, yeb ichish yomon deyish mumkin. Shu maqsadda qo'yib berdim do'stlar ushbu videorolikni ishonch hosil qilishingiz maqsadida. Xo'sh endi do'stlar, ma'lumotlarni yetkazishga o'tsam. Ma'lumotlarni yetkazishdan oldin nima demoqchiman do'stlar? Men hech kimning harakatlariga javob bermayman va hech kimni harakat qilishga chorlamayman. Har kimning o'zining shaxsiy fikri bor, har kim o'zining harakatlariga o'zi javob beradi. Endi ma'lumotlarga qaytsak. Ushbu tijorat reysi do'stlar Redus Travel kompaniyasi tomonidan qo'yilyapti. Parvozlar esa Red Wings, Azur Air samolyotlari orqali amalga oshirilmoqda. Ushbu tijorat reysiga do'stlar bilet narxlari 880 dollarga belgilangan. Ushbu 880 dollarning ichiga mehmonxona xarajatlari, 10 kunlik yeb ichish, 2 marta koronavirus infeksiyasiga test topshirish imkoniyati, dezinfeksiya xarajatlari kiradi do'stlar. Keyin ko'pchilik savol berishi mumkin, biletlarni qanday qilib olsak bo'ladi do'stlar? Redus Travel maxsus sayt yaratgan. Ushbu sayt orqali kirib, anketa to'ldirasiz.
anketaga o'sha barcha ma'lumotlaringizni joylaysiz do'stlar va atpravit tugmasini bosasiz. Shundan keyin sizga do'stlar Redus Travel kompaniyasini operatorlar bog'lanishadi. Operatorlar bog'lanib, qanday qilib bilet sotib olish, to'lovni qayerga qilish barchasini tushuntirishadi do'stlar. Man site linkini do'stlar Telegram kanalimda qoldiraman. Telegram kanalim har doimda opisaniyada va kommentariyada bo'ladi. Kirib, saytga anketa to'ldirib, ma'lumotlaringizni jo'natishingiz mumkin do'stlar. Xo'sh do'stlar, o'ylaymanki barcha ma'lumotlarni yetkazdim. Agar kimda qanaqadir savol qolib ketgan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Barchasiga javob berishga harakat qilaman. Siz bilan har doimdek do'stlar Shot Vlogs kanali bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling do'stlar. Sog'omon bo'ling.